Markaziy Osiyo davlatlarining tashqi siyosat mahkamalari rahbarlari uchrashuvida O'zbekiston Respublikasidan Abdulaziz Komilov, Qozog'iston Respublikasidan Qayrat Abdurahmonov, Qirg'iziston Respublikasidan Erlan Abdullayev, Tojikiston Respublikasidan Sirojiddin Aslov hamda Turkmaniston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Vepa Hojiyevlar Markaziy Osiyo mintaqasidagi vaziyat, munosabatlarning dolzarb yo'nalishlari bo'yicha, xususan, xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar doirasidagi o'zaro aloqalar, shuningdek, mavjud muammolarni birgalikda hal etish masalalari yuzasidan fikr almashdilar. Tadbirni O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov ochib berdi. Shundan so'ng Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Turkmaniston delegatsiyalari rahbarlari so'zga chiqdilar. Yig'ilish ishtirokchilari shuningdek Qozog'iston Tashqi ishlar vaziri Qayrat Abdurahmonovning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashida ushbu mamlakatning olib borayotgan ishlari bo'yicha axborotini ham eshitdi. O'zaro fikr almashish chog'ida tomonlar vazirlarning bunday formatdagi uchrashuvi foydali ekanligini ta'kidlashdi. Yig'ilish yakunlari bo'yicha Markaziy Osiyo Tashqi ishlar vazirlarining shu kabi forumlarini muntazam ravishda o'tkazish to'g'risidagi kelishuvga erishildi.